Uka, ozgina qarz berib tur. Bilasan, pochchangda anchadan beri mazasi yo'q. Ayol boshim bilan ozgina qiynalib qoldim, uka. Opa, mana shu pulni oling. Opa, kechga o'zim o'taman. Uyingizda hamma kamchiligingizni o'zim qilib beraman. Opajon, men uyda bolalarim bilan to'kin dasturxonda o'tirganim uchun kechiring. Pochcham kasalligini bilardim. Lekin shunda ham sizdan xabar olmay, o'rtoqlarim bilan har 3 kunda birida choyxonaga borib osh yeganim uchun kechiring opa. Sizni oldingizda siylay rahmni unutganim uchun kechiring opa. Kechirdingiz a? Ukajonim rahmat, yaxshiyam borsan, boringga shukr. Men akamdan qachon xabar oldim? Axir jiyanim kontraktda o'qishini bilaman-ku. Bechora akam tinim bilmay ishlaydi. Ham kontraktga, ham ro'zg'orga qiynalmayaptimikin-a? Obbo, bugun kamomat bo'lib qoldi-ku. Bu turishda o'g'limni kontragini qanday to'larkin mana? Qo'shnidan so'rab turar ekanman-da endi. Pul tushibdi? Kim pul tashadi ekan? Alo, akajon? Aka, tuzingmisan? Pul tushdimi? Ha, pul tushdi. Sen tashladingmi? Aka, sizni bu hayotda yolg'iz tashlab qo'yganim uchun kechiring. Bo'ldi, bundan buyog'iga o'zim sizga yordam beraman, aka. Uka, rahmat. Shu pulga o'zim muhtoj bo'lib turgandim. Boringga shukr, uka, yashayver.